اون یکی از 87 میلیون سومی است. اوپس اون یه سال تلویزیون. مرا کاریلا بازار اوج ماشین جویی دوبل هست من. کیش کاریلا کادرانه. وای داد. اون یکی از 87 میلیون. مرا کار. آنا. السلام علیکم برچه برچه خورمان دی جاسوس کن آبناشلر چهار باش خواست داره. بگین سلر چون فارغونه ولایت آلتار تو من آلتار چهار بازان آخرین کورس هاتامس هفته کنی گه جمعه سیدال ایام جمعه کن برچه همیز گم بباره یک بازند دوستا. بگین ویدیو رو لیمیز اجای باید تو خدا خلاص سلر گه چرا لیکلپ یه نبلا یک که کتکشی بخالر و یوش کوچه گونه چلر دان کورس هات برامز گپ دارم دستور دارم دختر و کمچیلی بود اول دندان ازور سریمان یا خیات کم زد بردن شنگ لایک مانا باز کن لایک باز تیکن بیپول سنا پولی میگه بادم میدم یه هم بیار میده چون چاکی منش ویدیو نه کوب میسوند کورس که سام سباق تو بوده خلاص مال خود جون هم کوب کردی هم آخره مانا تیکون آل کس در خوب آب کشته که لارم از شد دامز ده یوش گونه چلر دان اوبار شد کنن کور گندم یه ده کیم ده خنک ولو بوده اوبار شد دوست دار کانال یعنی لشو پس تپات پس تا دیو کی دوست بیچاره گوبن لگی ازش کلا دوشان باشیز بس کرده بار کنید ولش لکه اسمی سر سوزو بارب تو راده بخاطر لکی داد بخاطر نهش پول کم بار یه تن کم بار مانا چطور نوشت؟ اونا خلاص بازار زور بولاده من زاکر تاموش خلا دیگم سیم که بولاده مانا آخره آن اینا بولا سیگر اما اصلا کریات خوش خلا دادن دیسیز من حرمتلی اکیلر اوپالر من ماشی سیگرم از کلا سیگرم از آزارده پرکه بوده پرکه بودن اول برنش ویدیو رو گلند بوسر اون تو ریارم میگم سیگر برنش بولا سیگر اگه کانچا شد بار ساکستا شد کی چرا لولا لولا ساکستا شد کی بولا سو گونه چنچا بولا سو گونه چنچا گونه چنچا سیگر اون تو ریارم میگم سیگر آزارده حقیقی بودن سوداش سوتو بالند و این طرف تا ویدیو گریم از باش لانده، اونو خریدم آنها. سیمنت هایش کوتاه، چون سیمنت ها داره یه چیل دارن. چرا لی دارن؟ با قوت دارن. باید میل اولو. با خیلی قوت دارن. من خریدم. چیکار بگنن؟ 30 لیتر سوت که آنها بود مثلا. 30 لیتر سوت که. سیمنت. اگه بالا از بوقاچه گونه دینچه؟ گونه دینچه بگیرن زوری بود. یکیزیه چه؟ یکیز چه موزه؟ اتاس خوب. آنها واس. اتاس خوب ده. پیتا شرگین چکارش بود. یکیز چه؟ موزی هم کوری افسر هستم شو. سادولار. کزی یابد. کیتی یابد. آنها. ویدیو نباش نه. سادولار زور. چیز بر میلیون سال داشت. آنها بازه. چیز بر میلیون سال داشت. تو 30 لیتر سوت کردیم. داره بالا از. اونا چه یکی چیه که می‌تونست آب خالی بره. بونش نشکارش بود. بوی. اگر دارم بروی الیکتران بالند. بروی الیکتران بالند. بروی الیک 5. خوره سوپ سالوری دار. اما لیکن یهش سیگاره کن. سوت دار. یدیش دار. سوت هم دارم آنها. جای ده. تاخرگی 31 بولی یابدی مه؟ باش نه 31 میلیون نه باش نه. تلفن نمبر کال دارم بذم؟ تلفن نمبر ایت هم بذم؟ 95 لیک 090 95 15 95 3 سوتی گه 3 سوتی گه. چند کیم بود؟ 40 میلیون چطوری؟ 40 میلیون تو بیار لاده؟ 40 میلیون تو بیار لاده. ماشین سوت کیسه؟ نه بولدار دن یه نه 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 بودی چه؟ گوناتین چه بولاسه؟ بولاسه گوناتین چه چه من؟ کار اول لاتا بولاسه چیز میخرمان سیگاری دار. اکیا بو نشین تو چی گیا؟ چینسی گیا. چند سیگه؟ چند سیب بار؟ اون یه تاسو گیا چینسی گیا کار اول لاتا. بوی برو 35 پلیس. تورالی دیشیلی ده که؟ تورالی دیشیلی. نیش بودی از؟ 25 کم بار. سوداس کانچه بوده؟ 18 میلیون سوداس کانچه. 25 میلیون کم باره که. شرایطی آلاسیگه.
Aka nomer qoldirasizmi? Sotsovat aka. Bu yerda tekshirishyapti. Usta akamiz. Hozir bu baraka qilib olingan. Bu yerda tekshiryapti. Endi apparat kironi mobilni. Sigirlar yaxshi, zo'r savdolar avjida. Beshoylik bo'ldi. Aka qanchaga olindi? Aka, hech pul bo'ldi? Beshoylik bo'ldi aka. Ola. Shvetda savdosini qaranglar. Zo'r. Yaxshi. Bu nechinchi bolasiga ekan? Alo. Sutora qanchaga? Haqiqatan chiroyli. Aka nechinchi bolasiga? 3-chi. 3-chi buqachami? 10-chi. 10-chi. Qancha suti bor? 18 ta. 18 ta suti bor 3-chi bolasi. Bo'yiga qaragana zo'r sut berar ekan bu sigir. Katta bo'ldi. Bo'yiga katta bo'lishi kerak ekan. Nechta savdo qilishyapti? Ha? 16,000. 16,500 savdo bo'ladi. Ishqi bozorda raqamlar ustida savdo qilyapti. Telefon nomerini qo'yishingizdan o'qing. Semental. Bolasi buqasiga. Bu sotildi. Necha pul bo'ladi? 17 ga sotildi. 17 ga? Ha, 5000 ming foydasiga bermayapti. Ha. Qaliga. Yaxshi zo'r. Bolasi buqacha. Aka necha tug'ishiga? 2-chi. 2-chi tug'ishiga bolasi buqa. Qancha suti bor? 20. 20 ta suti bor. Necha pul deyapsiz? Aka qancha deyapsiz? 35 ming ekan. Kam bor. Savdosi necha pul bo'ldi? 28. 28 ga bermayapsiz. Nargilar ham sizlardanmi? Nargilar ham bizdan. Ko'ring, ikkinchisiga u qonnida bolasi bor. 3 boshli. Ikkinchisiga to'rali bo'ladi. Bolasi buqa. Qancha uning narxi? Uni ham narxi 35. 35. Savdosi qancha bo'ldi? Savdo qilgan yo'q. Borib bolasini ham yaqin olib. Bo'ldi. Buqasi hazil ekan bas. Sementaga yaqinlashib qoldi bolasi. Ammo ashi zo'r. Aka nomer qoldiramiz ish hozirga. Ne qoldiraver. Ayting. 91. 91lik. 120. 120. 16,000. 16,000. Bu ham bunikimi? Yo, yana kiryaptimi? Bu podarka bu. Qo'shib beradi. Ana. Bu ham buqacha. Buqacha. O'zini qancha? Ishqovozga o'zini necha pul? Yo. Ha. Qardor bor. Buni qo'shish kerak. Qardor kelish bu. Telefon qilaversan, ha? Yakka. Yakkasiga. Ana. Yakkasiga. Bu nechinchi bo'ladi? Kelisi. Zo'r aka. Ha. Zo'r aka. Buni qo'shib berishyapti bolachasi. Yaxshi, zo'r. Savdosi 28 ming so'm. Nomer qoldirdi, telefon qilaverasizlar. Mana shu semental buqachamiz hozirda bozori boshlab baraka bo'ldi. Hojavon nech pul bo'ldi? 10 million. 10 million so'm. Buni 11,5 ga bermadi. 10,5 ga. Bunisi 10,5 ga berilmadi. Bular narilari gibrid. Bunisi toza sementlar ekan. 10 million so'mga buzoqcha. 2,5 oylik. Zo'r. 2,5 oylik sementlar buzoqcha. 10 million so'm. Narxini qaranglar. Bu tarafta bular ham buqachalar ekan. Rus sementlar gibrid. Buqachalar. Bo'ylari 1 dan baland. Mana shu 1.5 qoladi.
Aka ular nechi pulan deyapsiz? Qanchadan deyapsiz o'zingiz? 2024. Jupuni 24. Qara bo'lsa. Jupiga 24 million so'm so'rashadi ekan. Mana oqboshgacha. Oqbosh. Oqbosh ham bor. Aslida 10.5 million so'mga berishardi. Sherigini. Aka nomer qoldiramizmi? Nomer aytamizmi? Ayting. 90lik 857 ha? Ha, buni necha pul qilishdi? Bu hozir kirdi. Qancha deyapsiz buni? O'zini. Buni o'zini 9.5 ga o'tib beraman. 9.5 ga o'tib berasiz. 5 sementalga gapirdi. 5 so'mga sementalga gapirdi. Bo'lishdinga sementalga gapirdi. Ha. Yo'lishdinga sementalga. Bu qachalar hammasi? Bu qachalar. Yana semental bor. Yo'q, bu qacha. Aka necha pul deyapsiz? 13 million. 13 million. Savdosi qancha bo'ldi? Hali bo'lgan yo'q, ha? 13 million so'm kam bor ekan. Hali savdo bo'lgani yo'q, mashin qacha. Semental bu qacha. Qanayna bolalardan ko'rsatmoqchimiz. Bolasi qo'nadincha aka. Bolasi qo'nadincha. Yaxshi sigir ekan. 13 million. Bolasi qo'nadincha. Aka nechchi tug'ishiga? Birinchisiga bolasi qo'nadincha. Qancha suti bor? 8 litr sutiga birinchi bolasiga bo'yi 130 plus. O'zimizda joylari. 05 ton shuning mana. Aka nech pul deyapsiz? Aka. Yurdan chaqiryapti. Qancha deyapsiz? 20 deyapsiz. 20 akam bor. Savdolari qancha bo'ldi? 18. 18 million savdo bo'ldi. 20 akam bor, 18 million savdo bo'libdi. Siz bolasi bilasiz. Bolasi, o'sha. 10-chasiga, 18 ta sutga. Qancha sutga dedik? 8 ta sutga 18. 18 million savdosi. Nomer aytamizmi aka? 94. 94lik. 229. Ha? 1170. 1170 telefon qilib olasizlar. Yaxshi. Chiroyli sigir ekan. Nomer bilan qoldirdim. Qisir bo'qmalardan ko'rsatiladigan aka mana shu xonajon ham juda baland ekan. Aga o'zi bolasi. Bo'ldi bo'ldi ham. Agalar ruxsat bermadi. Bo'ldi sizga. Qadrdonlar ruxsat berishmadi. Nima qilish kerak? Ko'pchilik ruxsat bermayapti-da. Imkon qadar sizlarga ko'rsatishga harakat qilyapman. Mana sementali bolalilari yana kelyapti. Hozir buni ham ko'rsataman. Bo'g'ozlar qatoridan rossiyskiy bo'g'ozlar. Bo'ylari 45 plus. Endor yo qaror. Aka necha oylik bo'g'oz? 7 oylik. Nechinchisiga? Ikkinchisiga. Nech bu savdo ko'rdi? 28 ga bermadingiz. 7 oylik bo'g'oz 28 millionga berilmadi rossiyskiy. Zo'r, orqalari keng. 4 xona ekanda jonivor. Bo'g'ozining ham zo'r ekan. Aka, nomer aytamizmi? Ayting. 91lik. 111. 2083. Telefon qilib olasizlar, yaxshi. Nechinchisiga degik? Bo'g'ozligi 2. 2-chisiga. Buni olib qancha sut bergan aka? Buni olib qancha sut berishdi? 25 ta bergan. Aka, bu ham bo'g'ozmi? Necha oylik? 6-chi oy to'liq to'lgan. 6-chi oyga o'tibdi. E'tiborli ham joyda, semizligi yaxshi ekan. 6-chi oy to'ldi. Sizga nima bo'ldi? Salom. Nech pul deyapsiz? 10 million 600 mingga berildi, qo'ygan. 18 dim. Aha. Hozir deyapti. Kechi shiro deyapti. 10 million 600 ming so'm. Gapni berdim hali bolaga. Kecha berdim. Zo'r ekan. Avatarlar. Semental va Asha, rossiyskiy bilan galasin gibrid manimcha. O'sha semental. Yaxshi. Bunisi bo'g'oz bo'g'ozasiga 50 kerak dedi, lekin narigisi bo'g'oz ekan. Aka, u aka. Bu necha oylik bo'g'oz? Necha oylik bo'g'oz bu? Narigi necha oylik? 3 oylik bo'g'oz.
Neç puldan deyilyapti? 18 dan. Zo'r. Savdosi qancha bo'ldi? Savdosi 31.5 million qildi. 31.5 ga bermadingiz. Bu yakkasiga so'radimi bo'g'ozini? Ha. Nech pul? Bo'g'ozini yakkasiga 6 million so'rashdi. Keramali bo'g'oz deyilyapti. Endi mehnati bor kutiladi, lekin o'ylari bor ham yaxshi. Zo'r ekan. Aka nomer aytamizmi? Ayting. 90lik 589 3653. Ma'qul kelib qoldi. Jasurus. Ma'qul kelib qolsa olaverasiz. Nomerlar bilan qoldirdim. Bu ham shu holatda biroq 50 dan atrofdan narigisi. Birinchi biri 35 plus qoladi. Chiroyli ekan. Aga, nech pul savdo bo'lyapti? 12200 ga bermayapsiz. Bu shimental Angus gibrid bo'lganmi? Toza emas. Bu yo'smi? Yo'q, bermayapti. Bitadi. Zo'r. Chotki. Angus bilan shimental gibrid bo'lgan 10 ajal. 10 ajal bo'lganda ham zo'r ekan. 12200 ga berilmayapti. Kucha deb bo'ladi. Aga, nech puldan bo'la savdosi? 87, bunisichi? 82. Ana shular ham zo'r ekan. Bo'ylari 5-10 atrofidagi qonajlar, yosh. Aka, nomer aytamizmi? 91. 91lik. 124. 124. 0038. Telefon qilasiz. Birga 82 87 deydi-da. Bu narigi 12200. Yo, bormayman aka. Savdoni ko'ring. Avjida. Birga. Aka, amaki nech pul bo'ldi? 5700 so'm savdo o'tdi. Qonadimcha. Yosh qo'nadimchalardan baraka bo'lganlar. 7700 so'mga mana shu qo'nadimchamiz. Mana savdo qildim, baraka bo'ldi mana. Ko'ringlar, bu 1.5 plus 1.10 ga ham tortib qolsa kerak. Yosh qo'nadim 7700 so'm. Qoraqlarni chiroylisidan. Yaxshi narxga olishdi, baraka topsin. Olgan ham sotgan baraka topsin. Mana qo'nadimdan qatordan ko'proq video rolik qilaymi? Qorang. Amaki nech pul bo'ldi? 1.5 million. Jubiga 1.5 ga bermadingiz. Jubiga 1.5 millionga berishdi. Qizil to'n yo'q, qora to'n. Farlashibdi, yaxshi. Bu 1 plus 1.5 plus. Yaxshi o'g'onajlar. Mana ko'rsataman. Yaxshi o'g'onajlar bir xil terilibdi. Nech puldan? 64 ga berdiyapti. Aha. So'ragan edi. Quyug'iz yo'q, uchtasi bitta joyga qanchaga berasiz? Ha, o'yiz. Savdolar ojizaku. Bo'ldi, savdo ketyadan, mana qaranglar-da mana mana. Ha. Savdolar ojizda. Bo'ldi. Mana qaranglar. Yo'q, bu nazinchalarda. Aka, bu nech puldan nech pulgacha? Aka, nech puldan nech pulgacha bor? 4.5 dan 7.5 gacha. O'zimizni joylar, ha? O'zimizni mesli qonazinchalarmi? Toshkentdan. Toshkentdan chiqqan. Mashin nech pul deyapti, aka, mashin? 6 million. Hozir sutdan kelgan qonajilar. Bular nech pul bo'ldi? Endi kirildi. Bular ham yo'q qoncha. Nech puldan nech pulgacha bor? Jupiga 6.5. 64. Bo'ylari 85-80, 80 dan baland.
16-chilar, 6.5 jubiga, 74 jubiga bo'lyapti. Shunday endilar-da. Ayni nomer 90lik 532 61 13 61 13. Telefon qilib chorsan ha? Shuchat buqalardan ko'rsatamiz. Oq boshlar va grip davr ekan. Aka, oq boshdan necha pul bo'ldi? 20 aka, 25 kam bor. 25 kam bor. Bunisi chi? 27 kam bor. Jupiga bo'ladi. Savdolari qanchadan bo'ldi? Bunisi chi? So'ralgan yo'q. Endi kirdi, oq bosh. 25, 27 kam bor. Aytasin, ayting. 91lik. 91lik. 153. 153. 45. 45. 61. 65. Aka, mana jupiga masalan. Xo'sh, 25 deyapman jupini. Jupinimi? Jupini. Nima bittasi? Ha, jupini 25. Qara. 10 minut tepadan savdo qilaversinmi? Ha, ha, ha. Ushlang-a, 10 ni tepasida. Erkak bu qadar, lekin yaxshi zo'r o'zgaradi bular. Oqadigan joyga kelib qolganlar. Qana qaraydi bu qani? Zo'r ekan. Shubdan to'ygan. Ama aka necha pul bo'ldi? 9.5 ga bermadingiz. O'z qancha aytyapsiz? 10 million. Yaqinlashib qopti-da. Ha, sotilib ketadi hozir. Qarasa shubdan to'ygan ekan, jonivor zo'r o'zgaradi bunaqa namoz olsa. Xabarim yaxshi, zo'r buqa ekan. Bozorisi bersin. Qachana, shivirlardan oq chumchuq. Aka, necha pul savdo bo'ldi? 11 ga bermadingiz. Hech uzr. 11 millionga berilmayapti. Bo'yi 10 atrofida. O'z qancha tayapsiz? 12 kam. Qaraylar. Buqalar savdo ketyapti. Grip food, avlikul, limuzin, simental, xullas aralash buqalar. Amaki necha pul berdingiz? Amaki. Bir kam 70 deya. Qaysi biri? Mana u, ikkovi, mana ikkovi. O'to, to'rtasiga. 69 million so'm savdo bo'ldi, ha, ana. 69 million so'm. 69 million so'mga to'rtasi bitta savdo bo'libdi, mashinalar. Zo'r buqalar. Buqalar qatori ko'p bugun. Gigan-gigan bahaybat buqalar kelgan. Usta. Mana, ash buqalarni qaranglar. Kattaligini qaranglar. Bu baxt. Bu odam bo'yi bilan teng bular. Bu katta necha pul bo'libdi? Amaki necha pul bo'ldi bu? 33 million so'm. Sotildi ana. Baraka bo'ldi. 33 ga. Bo'ldi, bo'ldi. Nima qilyapti u? Bo'ldimi? Bu qalani qaranglar. Egalarni topish juda ham qiyin, bu taraf juda tiqilinch. Zo'rg'a video olyapman. Zo'r boqilgan bu qalardan fotolarni qaranglar buni. Buni qarang. Akalar bilan necha pulan bo'libdi o'zingizlarni? 97 million qildi. Nechtasi? 1, 2, 3. Mana katta bilan to'rtami? To'rtasi bittasiga 97 million so'm savdo bo'libdi ular. Ularning 27 kam bor. To'rtasi bittaga. Zo'r buqalar ekan. 97 million so'm. Pul sarashi o'zi oson emas. Qaranglar. Angus 100 taliklari mana. Aka, u yoshiga borib qoldimi? Borgani yo'q, ha? 100 talik ekan, tuxumbosh. Necha puldan? 36 so'rashyapti jupiga. Bermayapsiz. Sizga qo'shilib qolsa sotasizmi? Ha, bo'yi 130, 135 atrofida ekan, ha? Quyosh bo'lib qoldi bu tarafdan. Qadrdonlar, sal bunday qilib olaman. Nomer aytamizmi anglarga? 91lik. 105. 1355. 1355. Telefon qilaverasizlar, usta. Zo'r aka. 100 ta yangi ustlar. Qancha aka?
Kiloga 43 ming so'mdan bermayapsiz. Kiloga 43 mingdan. Kiloga so'rayotganlar o'sha 43 mingdan turadi, biz o'lyapti ekan. Shubhalar ham zo'r. Bu ham 43 dan bo'lyaptimi? Bu ham 43 dan bo'lyapti ekan mana. 43 ming so'mdan. Sotilmayapti tarozi narxiga. Bu tarafdan buqalar ko'p. Rossiyski, o'zimizning joylarimiz, shvedlar. Sizgimi? Nechmi? 20 metr kam bor. Mana shu bilan. Kim 1 million savdo qilyapti. Mana ham rosa qorin solgan buqa ekan. Aga shvedlar nechi pul bo'libdi? 66,5 million. Uchtasiga 66,5 million so'm berishdi. Zo'r. Uchtasiga 66,5 million so'm savdo qilishibdi. 1 2 3. Boqqanam zo'r boqib qo'yishibdi-da buni ham. Ana samo o'rtadagini qarang. Qornigacha to'lib ketibdi. Ko'rsak emas. Olgan ham sotgan ham baraka topsin. Buqalarning narxlarini qatorlarga ko'rsatdik. Zarf ko'ringlar-da, qiyinda shuning uchun uzr so'rayman. Qosilganlardan ko'rsatamiz. Aka nech pul bo'ldi? Ha? 10 million 800? 4 million 800. 12tasi nech puldan bo'ldi? 87 million 12tasi. 12tasi 87 million so'mga. Optimaga sotiladi. Mana qaranglar, bozori avji mana shu joyda bo'ladi mana. Ketishini qaranglar, qadrdonlar. Voy dod. 12tasi 87 million. Mana qara. Ana. Bitta ketibdi-da. Qara. Zo'r sotib qo'yishdi. 17 million 100 so'mmi, nariga 15 million. 17 million 100 ming so'm, mana shu. Ana. Bunisi qancha? Nariga 15 million. 15 million so'm mana bu qarani. Qadrdonlar. Bo'ylari buni 20 dan baland ekan-a. Yaxshi, boqiladigan buqalar bular. Baraka bo'lib olinganlar do'stlar. Akalar. Yaxshi buqalar olinibdi ta. Tanlar. 120 dan baland buqalar. Yana sotgan baraka topsa.